ko'zgusi degan ibora bejizga aytilmagan. Aslida til millatning bosh belgisi va qadriyatidir. Mamlakatimiz prezidenti tomonidan 2019-yil 21-oktyabrda qabul qilingan o'zbek tilini davlat tili sifatidagi nufuzini va mavqeini tubdan oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 58-50 sonli farmoni ona tilimizni xalqaro miqyosdagi nufuzini oshirish bo'yicha dadil qadam bo'ldi. Shu munosabat bilan biz tilshunos, adabiyotshunoslar hamda professor o'qituvchilar oldiga aniq vazifalar belgilandi. Har safar bu muhtasham bog'ga kelgan paytimizda ba'zan talabalar bilan, ba'zan o'zimiz, ba'zan do'stlar, yaqinlar bilan kelgan paytimizda bu bog'ning shukuhini surib, bu yerdagi ijodkorlarning har birlarini ruhini his etgan holda kezib yurib, albatta o'zimizni domlamizni oldida bir qarzimiz bor deb his qilib, bu kishini demak huzurlariga tashrif buyuramiz. Domla o'zbek adabiyotining 20-asr davrida demak bir haligi ijodkorlar iborasini aytganda sanitariya. Domlaning o'ziga xos prinsipi bor. Endi bu kishini yaratgan asarlarini gapiradigan bo'lsak, 30dan ziyod baquvvat mazmunli asarlar yaratdilar. Tahliliy fikrlar berdilar. Falsafiy mushohadalarni ifodalar. Mana shu prinsip, shu asarlarni yaratishda bu kishi o'ziga xos prinsipga ega. Birinchi aytadigan fikrlar shundan iboratki, yozuvchini o'tkir nigohi bo'lishi kerak. Ikkinchisi, yozuvchida falsafiy tafakkur bo'lishi kerak. Uchinchisi, yozuvchida sermazmun va boy ifodalay bilish imkoniyati, nutqiy imkoniyati bo'lishi kerak. Bugun mana mamlakatimizda o'zbek tiliga davlat tili berilgan bir muhim bir pallada uchrashib turibmiz. O'zbek tilimizni bir yalov bardori sifatida domla ancha fikrlar bildirdi. Ayniqsa o'sha 97-chi, 98-chi yillarda, undan oldingi 87, 88, 89-chi yillarda domlaning tilimiz borasida, tilimizni demak jamiyatdagi o'rni xususidagi fikrlari tanqidiy va tahliliy fikrlari jo'yali edi. Shu nuqtai nazardan 87-chi yili nashrdan chiqqan adabiyot va san'at to'plamida u paytda shunday to'plamlar bo'lardi. Domlaning adabiyot tildan boshlanadi degan tanqidiy maqolalari e'lon qilindi. Mana shu maqolani biz talabalik paytimiz birma-bir sinchiklab o'qib chiqdik. Shu davrlarda yangi tilimizga munosabat shakllangan paytda har bir odam o'zicha yondashib, individual yondashuv asosida tilimizga yot, yopishmagan gajaklar fitrat aytgandek holatlar shakllanadi. Mana shunday paytlarda domla ana shunday bir tarjimalarni yoki yozilgan original asarlarni til nuqtai nazardan tahlil qildirar. Ayniqsa tajribali yozuvchi Ibrohim Rahimning o'sha paytdagi katta bir romani e'lon qilingan edi va shu romanga nisbatan domla obyekt qilib olib va boshqa ijodkorlarda ham uchrashi mumkin bo'lgan bu kabi g'alis tushunchalarni iste'molga kiritishni cheklab chiqqan. Endi shundan kelib chiqadigan bo'lsak, domla bilan avvalo bir masalani to'g'ri tushunishimiz kerak. Biz qatori avlod vakillari ma'lum ma'noda baxtli avlodlar desak to'g'ri bo'ladi. Chunki shunday zabardast ustozlarni ma'ruzasini tingladik. O'zimizda shularning imkoniyatlarini tushunishga harakat qildik. Va bugungi kunda ana shu imkoniyatlarni voqelikka aylantirishda baholi qudrat harakat qilib boryapmiz.
Hazrat Navoiy nafaqat buyuk shoir, nafaqat buyuk davlat arbobi, balki buyuk olim ham. 1499-yilda Alisher Navoiyning Muhokama til-lug'atayn asari yaratildi. Nima uchun bu asar yaratildi? Hazrat Navoiyga qadar bir necha yillar davomida badiiy adabiyot forsida yaxshi chiroyli jaranglaydi, ilmiy adabiyot arab tilida ma'qul degan an'ana bor edi va Hazrat Navoiyning ustozlari ham yozgan asarlarini forsiy tilda yaratganlar. Hazrat Navoiy o'sha asarida bu fikr bir tomonlama ekanligini olim sifatida isbotlab berdilar va o'zbek tilining, ya'ni turkiy tilining ichki imkoniyatlarini bir necha misollar bilan isbotlab berdilar. Ana shunday misollardan biri quyidagi baytda ifodalangan. Soqiyo tut boda kim har laqsa boshimdan tutay. Ya'ni soqiyo tut boda kim har laqsa o'zimdan ketay. Shart bu kim har qancha tutsang lavolab sipqoray deydilar va sipqormoq so'zini ma'nosini o'tirgan insonlarga bahs munozarada qatnashayotganlarga forsida xuddi mana shu nozik jihatlari bilan tarjima qilib bering deb murojaat qiladilar Hazrat Navoiy. Keyin o'sha bahs munozarada qatnashayotgan ijodkorlar, olimlar aytadilarki, bunday so'zlar xalqning tilida juda ko'p. Hammasini badiiy adabiyotga, she'riyatga kiritish mumkinmi-kan deb yana e'tiroz bildiradilar. O'shanda Alisher Navoiy aytadilarki, agar o'sha so'z xalqning tilidagi o'sha so'z ma'no yaratsa, uni badiiy adabiyotga albatta kiritish kerak. Uni nutqimizga albatta kiritishimiz kerak, deydilar. O'tirgan o'sha bahs munozarada qatnashayotgan olimlar yana savol beradilar. Masalan, xalqning tilida qirchillatmoq so'zi bor. Tish qirchillatmoq so'zi bor. Qanday qilib buni she'riyatga kiritish mumkin, deydilar. Bir necha daqiqalardan keyin ushbu bayt yaratilibdi. Tushda ko'rdim yorimi xandon raqibim o'tiruvda. Rashidin har laqsa tish qirchillaturman uyquvda. Ya'ni mazmuni qanday? Tushimda ko'rganimda mening yorim xandon xursand holatda o'tirgan raqibimning qarshisidan o'tib borayotgan ekan. Bu holni ko'rib alamdan, istirobdan tishimni tushimda qirchillatvordim, deydilar va tish qirchillatmoq so'zini yangi bir ma'noda, yangi bir badiiy libosda isbotlab beradilar. Muhokama til-lug'atayn asarida bunday misollarni juda ko'plab keltirgan va forsiy tildan o'zbek tilining kam emasligini, ma'no qirralarini ifodalash uchun juda ko'plab so'zlar mavjud ekanligini isbotlab beradilar va ilmiy jihatdan bu asarda isbotlasalar, amaliy jihatdan 54 ming misradan ortiq bo'lgan misradan iborat Xamsa dostonini yozish bilan, turkiy tilda yozish bilan dunyo miqyosida bizning turkiy tilimizni qadrini, qaddini tiklab beradilar. Endi o'sha kitobda yana bitta faktni keltirib o'tmoqchiman. Aytganlarki, men turkiy tilini juda ham yaxshi ko'raman, sevaman. Lekin turkiy tilini qay darajada bilsam, forsiy tilini ham shunday bilishga harakat qilaman va ana shunday hurmat qilaman deb aytgan edilar. Sizga ma'lum, bugungi kunda bobomizdan juda ko'plab hikmatli so'zlar, tilga doir hikmatli so'zlar bizning ong va shuurimizga singib qolgan. Masalan, tiling bilan ko'nglingni bir tut. Yoki tilga e'tibor, elga e'tibor. Yoki ko'p so'z gapirma, lekin ko'p eshitishdan qaytma kabi hikmatli so'zlar bizning tilga bo'lgan munosabatimizni va zirakligimizni va mas'uliyat bilan qarashligimizni doimo uqtirib turadi. Xulosa qilib aytganda, dunyo miqyosida o'zbekning milliy qadriyatlari, o'zbekning o'zini, uning tili bilan u yaratgan o'sha tilda ifodalanadigan badiiy adabiyoti bilan o'zbekning portreti muhrlanib qoladi. Men dunyoni nima qildim? O'zing yorib jahonim, o'zim xoqon, o'zim sulton, sen taxti Sulaymonim. Yolg'izim yagonam deyman. Topilgan koshonam deyman. O'zing ulug'lardan ulug'imsan vatanim. Vatan kuychisi bo'lgan Muhammad Yusufning ulug'imsan vatanim she'riga bastalangan qo'shiqni xalqimizning 7 yoshidan 70 yoshigacha bo'lgan hamma yoddan biladi va sevib tinglaydi. Bu qo'shiq nafaqat O'zbekistonda, dunyoning ko'plab davlatlari sahnalarida yangragan. Bu qo'shiq xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan qo'shiq.
Bu qo'shiqning so'zlari shunday sehrliki, insonning yurak-yuragiga yetib boradi va u so'zlarni eshitgan har qanday kishini ko'zida yosh qalqiydi. Asl mutaxassisligi rus tili adabiyoti yo'nalishi bo'lsa-da, Muhammad Yusuf o'zbek tilining shunday so'zlaridan foydalanganki, bu she'rlardagi so'zlar har bir insonning yuragiga yetib boradi. O'zining 47 yillik qisqa hayoti davomida umrboqiy she'rlar yozib, o'zbek adabiyotining salmoqli hissa qo'shgan Muhammad Yusuf fidokorona mehnatlari ijodi uchun 1998 yilda O'zbekiston xalq shoiri mukofotiga unvoniga sazovor bo'ldi. Jamoat arbobi, Oliy Majlis deputati darajasiga erishdi. Ularning deyarli hamma she'rlari qo'shiqqa aylangan. Bevafo ko'p ekan dunyoda. Ko'klam oyim kabi she'rlarini G'iyos Boytoyev maromiga yetkizib kuylagan. Seni osmonimga olib ketaman she'riga bastalangan qo'shiqni esa Yulduz Usmonova ijrosida hanuzgacha hamma sevib-sevib tinglaydi. Va shu boisdan men ham Muhammad Yusufning she'rlarini juda ko'p o'qiyman, ashulalarini, qo'shiqlarini tinglayman va juda ham o'zimda vatanga bo'lgan yanada g'ururni his qilaman. Shu bois Muhammad Yusufning she'rlaridagi so'zlarning sehrli kuchga ega ekanligini yana bir bor ta'kidlamasdan ilojimiz yo'q. Til millatning ko'zgusi, g'ururi, tafakkur manbaidir. Mustamlaka tuzumining tayziqlariga qaramasdan, o'z hayotini xalqimizning ma'naviy kamolatiga, ona tilimizning ravnaq topishiga bag'ishlagan Mahmud Xo'ja Behbudiy, Abdulla Avloniy, Abdurauf Tirab, Abdulhamid Cho'lpon, Abdulla Qodiriy kabi ulug' ma'rifatparvarlarning ulkan xizmatlarini bu yo'lda haqiqiy vatanparvar, yurtparvar, millatparvar sifatida iz qoldirgan ziyoli insonlarning nomlarini el yurtimiz doimo hurmat bilan eslaydi. Ma'rifatparvar bobomiz Abdulla Avloniyning har bir millatning dunyoda borlig'ini ko'rsata turgan oynai hayoti til va adabiyotdir. Milliy tilni yo'qotmak, millatning ruhini yo'qotmakdir degan hikmatli so'zlar ham bu fikrni yaqqol tasdiqlaydi. Ey ona til, aziz qadrdon. Ilfitfoti ruhi rahmonim, tug'dig'im kundan aylading ulfat, o'lguncha ayilma, ey jonim. Menga ilmu adab san o'rgatding. Chin adib muallim shonim, millatning ruhini ko'targuchsan, ey muqaddas karamli sultonim. O'z shoiri, O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston shoirlar uyush osmonidagi yorqin yuzlardan biri Aleksandr Feinberg 1939 yilda Toshkent shahrida tavallud topgan. Ajoyib tarjimon Feinberg Rusiya zabon kitobxonlariga Alisher Navoiyning ko'plar dostonlari, she'rlari va zamonaviy o'zbek shoirlarining asarlarini tarjima qilgan. U 15 ta she'riy kitoblar muallifi hisoblanadi. Aleksandr Arkadievich Feinberg 2008 yil Rossiya prezidenti tomonidan Pushkin medali bilan taqdirlangan. U 2009 yilda 14 oktyabr kuni Toshkent shahrida vafot etgan. Kechikadi poyezdlar ba'zan, uchoqlar kechikar, ammo chin kulfatdir mabodo inson aytar so'zi kechiksa illo, olib boqar o'rmonlar ichra, mayus tortar olis yo'l pinhon, saf-saf tortgan qabrlar uzra, manzili yo'q cheksizdir osmon. Abdulla Oripov, o'zbek shoiri va jamoat arbobi. Abdulla Oripovning she'rlarida insonning ruhiy kechinmalari va xalq tarixi tahlil etiladi.
Abdulla Oripov o'zining ilk she'rini universitetda o'qib yurgan kezlarida yozgan. Abdulla Oripovning "Men nechun sevaman O'zbekistonni" degan she'rini kim bilmaydi deysiz? Bu she'rida shoir o'zining ona vataniga bo'lgan muhabbati, sevgisi, vatanparvarligi har birimizni tarbiyalaydi. Abdulla Oripov xalq shoiri. Abdulla Oripov O'zbekiston qahramoni. 1992 yil 10-dekabrda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi madhiyasi muallifi hisoblanadi. Bundan tashqari Abdulla Oripov tarjimon hamdir. U Dante Alighieri'ning ilohiy komediyasini o'zbek tiliga tarjima qilgan. Va bundan tashqari Nekrasov, Ukrainka, Kuyliyev va boshqalarning asarlarini o'zbek tiliga tarjima qilgan bo'ladi. Jahon adabiyotiga qo'shgan hissasi sababli jahon yuqori darajadagi oltin va medallar bilan mukofotlangan. O'zbek adabiyoti she'riyati azaldan boy va rang-barangdir. 20-asrga kelib Abdulla Oripov sababli O'zbekiston adabiyoti, she'riyati yanada yuksaldi, yanada boyidi.